Assalomu alaykum, ona. Yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi, ona? Yaxshi yuribsizmi? O'zingchi deysizmi? Yaxshiman, Allohga shukr. Yuribman o'zim bilan o'zim ovora bo'lib. Ona, men sizni sog'indim. Bolam, ovqatingni yeb ol deb qayg'urishingizni sog'indim, ona. Voy bolam, qalinroq kiyinib ol, ko'cha sovuq deyishingizni sog'indim, ona. Voy bolam, o'qishlaring yaxshimi deyishingizni sog'indim, ona. Uyalib, tizzangizga bosh qo'yib, savollar berishni sog'indim, ona. Har kuni uyga kelishim bilan sizni ko'rmasam, onam qanilar deb so'rashni sog'indim. Iforingizni sog'indim. Sog'indim, ona, sog'indim.